İnsanga bo'lmasak bo'lmasa ekan obo'lmasa ayamdi. O'shanga saxovat peshalardan yordam so'ragan bo'lardim. Onam tuzalib ketishini xohlayman. Shu qizim yaxshi bo'lib ketsa shu menga kifoya. Uyim duo jonlaydi qilib yuray. İlahım. İlahım ben sizlerden dünya turguncu turinar. Ötke atanelayın bulsa, cüylen zennetten bulsa. Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir muqaddas Ramazon oyida turibmiz. Ya'ni hamma insonlar roza tutish bilan og'ora ihson qilaman deganlar uchun, savob olaman deganlar uchun, to'g'risi o'zimni ko'rib, o'zim ham yig'lab yubordim bu ahvolni ko'rib. Hamma topamiz, jigar sirrozi bo'lib qolgan, uje operatsiya qilishni qilmasa bo'lmaydigan, uje shu holatiga yetib kelib qolgan. Ozgina mablag' yetishmagan hisobiga majbur bo'lyapmiz YouTube kanaliga chiqarishga. Qo'lidan kelganlar bo'lsa, ozgina-ozginadan qilib Rossiyada yurgan akalarimiz bo'lsa, albatta o'z hissasini qo'shishini tilakdoshimiz. Albatta, ya'ni savob olaman deganlar bo'lsa, kimdir kim ihson qiladigan bo'lsa, albatta uylarda mana shu uyda egasining nomeri bor. Ashlarga aloqaga chiqib, bemal ahvolini so'rashi mumkin. Xudo xolosa tez kunda pulimiz yig'ilsa, albatta, ya'ni chorvog'imni ham sotaman deyapti. Kerak bo'lsa yangi chorvoqlarim bor, hammasini sotib, o'shanda ham yetmayapti. Albatta hammamiz musulmonmiz, musulmonga albatta yordam qiladi deb o'ylayman. Meni qo'limdan kelgan albatta mana shunday videoni iloji boricha chiqarish, ya'ni qo'limdan kelgancha harakat qilyapman men ham. Hammaga rahmat, ihson qilganlarga oldindan rahmat. Videoda oxirigacha ko'ringlar o'rtoqlar, keyin ishonasizlar. Albatta. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Durlikda biz boshladik. Shu videoni maksimal darajada qo'lingizdan kelmasa bir donadan like bosing i ihson qiladigan akalarimizga yetib borsin mana shu videomiz. Ihson qiladigan opalarimizga, ihson qiladigan ukalarimizga yetib borsin. Faqatgina qo'lidan pul tashlanmaydi qonlar bo'lsa, like bosinglar i ko'proq inson ko'rsin shu videomizni. Xo'p, hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Albatta, manzilni tushuntirib o'tganmiz, oltariqda telefon nomerda qo'yib qo'yamiz. Ash nomerlarga qo'ng'iroq qilib, manzilni bemalol olishlaringiz mumkin. Oltariq, asosiy to'chka oltariq. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Xo'p, hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Rahmat. Xudo xolasa buni o'zi davosi bor ekan, atak pul yig'ishga xudo xolasa iloji boricha yordam qiladi. Mana YouTube tarmog'iga chiqaramiz, kengroq qilib tarqatamiz. Hozirgi momentda qanaqa kasallik haqida o'zingiz ozgina axborot bersangiz, qancha pul yetmayapti? Endi hozir ro'zani kuni, baribir hamma inson baribir ro'zada baribir nima qiladi? Ihson qilinadi. Xudo xohlasa niyat qilyapmiz. O'shanga ozgina bo'lsa ham ma'lumot bersangiz, qolganini mana nimalar ishlatar ekan, mahalladagilar iloj boricha to'liqroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Biz ham akamizni ham ko'rsatamiz, xalqqa tanishtiramiz. Endi baribir ko'rmaguncha xalq ishonmaydi. Hamma hamda, masalan, men ham ishonmayman, ko'rmaguncha rasm tashlasam ishonmayman. Men borib ko'ray deymanda. O'shaning uchun mana siz o'z shu yerdasiz ekan, bir chiroyli o'zingiz tushuntirsangiz. 2016-yildan beri mash qizim 2016-yildan beri. 2016-yildan beri jigar sirroziga nob qilgan. Aniq tashxis qo'yilgan. Aniq tashxis qo'yilgan. O'shundan beri ko'p o'zimizda rayonda, barisalarda, oblastda, Andijonda yotdi, Namanganda yotdi, Toshkentda 5-6 marta yotdi. Endi har yotganda endi mana bil aniq. Pul ketadi. Qishda juda yomon kasal bo'ldi, qon ketishi bo'lib qoldi. Qon ketishi qolib juda qiynaldik. Endi o'shanga do'xtirlarga ko'rsatsak, endi oxirgi chora shu nimaga Hindistonga borib davolanishdi. Ha. Endi o'shanga harakat qilyapmiz. Hindistonga borib davolansa, davosi bor ekan demak, ha? Bor ekan, Hindistonda davosi bor ekan, borib kelganlarni borib gaplashib ko'rdik hammasidan. O'g'li nimasini beradigan bo'ldi o'sha jigarni. Ha, ya, jigarda demak ko'chirib o'tishga nima imkoniyati bor? Imkoniyati bor ekan. Endi o'shanga donor bor ekan. Donor o'zimizda o'g'lim donorlik qiladigan bo'ldi. Ha. Shu mablag'ga yetishmasa yetishmayotgandek bo'lyapti. Mana u endi o'shanga qarab harakat qilinadi, xudo xolasa. Hozir qarang, bu qancha endi
ketyapti o'shaqa pul qancha pul ketyapti endi hozirgi momentda? Masalan, u Hindistonga borishda o'zi ham pul, falon pul bo'ladi. Endi masjidni o'zida har haftasiga bir bansiz yotsa 5 million 6 million pul ish qilsa bo'lar. Ha, bitta yotib kelgan. Ha, bir yotib kelgan. Kelgandan keyin bitta ham shukuniga ko'l boshqa yo'q turadi. Haftasiga 1-2 million uyda ham ketib qolyapti. Ha. Endi shunaqa qiyin ekan. Nima qilib to'plash? Endi mablag' to'plasak, xudo xolasa Hindistonga borsa yaxshi ketadigan niyatdamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa, o'shinga umid qilyapmiz. Hamma yordam beryapti mahallada o'zi. Mana ayniqsa mana Soyibjon va hamma mahalla qo'ldan kelgancha yordam berishyapti. Rahmat mahallaga ham, yurtimizga ham. Bo'ldi, qarang, hozir bu narsaga bu davlat tarafidan yordam qilindimi? Davlat tomonidan hali yordam qilindi. Hali yordam bo'lgan yo'q. Biror joyga hech qayerga murojaat bo'lgan yo'q. Murojaat bo'ldi, bu nimaga? Qayerga murojaat qildingiz? Rayondan hali rayonga murojaat qildingiz, ha? Yordam aytaqasi bor ekan. Borsam o'tgan yilni nimalar ham arzalar ham turibdi. O'tgan yil 6 yil berganmiz, qolgan turibdi mana arzalar. Hozir bizda mablag' yo'q deb aytishdi. Demak, hozircha yordam qilingan yo'q. Hozircha yordam. Ha, davlatdan yordami yo'q, faqat o'zlaringdan i mahallalardan yordam bo'lyapti. Shu xolos. Ha, bo'ldi, xudo xolasa bu haqida ham qisqacha bir to'xtalib o'tamiz. Bir iloji boricha tepalarga chiqib, mana shu videoni ko'rib turgan insonlar bor, baribir qo'lidan kelgancha hamma yordam qiladi, xudo xolasa. Bu bular nima o'zi bular? Shuncha qog'oz, bu doktor qog'ozi shekilda, dokumentalni, kapitolojni, uchun o'shaqa tayyorlanib turgan narsalar. Mana shu istoriya asosida necha yildan beri nima qilgan istoriyalar bor. Boshlanib turgan nechinchi yildagini? Ha, istoriyalar. Shundan beri shu turni davolandi. Bitta qo'llatayman. Yo'ringlar shu boshlaydi. Eshitdinglar. Shu yoqqa o'tib ketdi. Necha yilgi u 10 yildan beri nima? 11-chi yil ekan. Ha. 2011'dan beri. Nomusim ham oldingi shu ham bor. O'shandan beri kasal. O'shandan beri kasal. Endi asos kuchaygani 14-16 yildan beri kuchayib ketdi. Diagnoz 16-yilda qo'yildi. Ha, diagnoz. Jigar sirrozi degan. 9-yil ekan, 6-yildan. Bilasizmi? Ha. Shu nimalar eski nimalar, mana shular har bitta yili. Olingan nimalar, rengin qog'ozlar bular ha o'zi. Ota-ona bildirmayman deb harakat qilib shu yerga keldi-yu. Ha, iloji bo'lmay qoldi. Albatta, albatta. Bu narsani oldini olmasa, u juda kuchayadi-da, uju. Yiliga tushiramiz mana shunaqa nimalar. Mashinalar hammasi. Ha, mana. Mana hurmatli obunachilar, albatta, mana dokumentni mana har yili 2010-11 yildan beri mana shu narsa bilan kurashib kelinadi. Nechinchi yil? 6-yil. 2006 uju boshlanish, ha? 2006 yildan beri ekan mana. Lekin davlat tarafidan umuman yordam qilinmagan, faqat mahalladan i o'zlari harakat qilib shu paytgacha kelibdi. Endi iloji yo'qligidan Hindistonga borib davolanish kerak ekan. Shuninga ozgina mablag' yetishmayapti. Baribir Hindistonga borish uchun ham ozmuncha pul ketmaydi. Buni hamma biladi. O'shaning uchun mana kelib ko'raman deganlar bo'lsa, bemalol kelib ko'rinaveradi. Adres tushuntiriladi i telefon nomer. Rossiyadagi yurgan obunachilarimiz bo'lsa, shunaqa ihson qilaman degan akalarimiz bo'lgan bo'lsa, albatta karta nomerlarimiz bor, xudo xolasa. Karta nomerlar qo'yib qo'yamiz, shunga bemalol, ya'ni necha pul tushursa, o'sha pulni bemalol tushirish mumkin. Albatta o'zlarining karta nomerini qo'yib qo'yamiz. Hozirgi momentda hozir bu juda rejalashib bo'lgan-a bu narsa. O'zi qachonga o'zi nima bo'lyapti? Faqat mablag'ga qaralib turibdi-da. Iloj borsa tezroq yig'ilsa, ya'ni yo'lsa tezroq borsak, borsa, ha, hammaga gaplashib nima qildik? Instagram bilan muloqot qilindi. Ha, demak, bo'lgan, haqdan tayyor. Bag'dan mablag' yetarli bo'lsa, i jo'natiladi sirasi. Hozir nimada telefonda yozib, ovozli pochtada mana gazeta bo'lsa, ayol, dilli ayolni telefonga qo'tiring. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Yetib olg'i deyman, mablag' o'qmasa ham ketaveradi. Chunki borgandan keyin bag'dan yana jo'natiladi. Hop. 82-yil. 82-yil. Keliningiz bo'lami sizda hozir? O'zingizning qizingizmi? Ha. O'zingizning qizingiz. Ikkita farzandi bor. Ikkita farzandi bor. Hozir maktabda. Maktabda. Nima nima qizlari. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir bet qayer endi hozir bet? Adres. Oltariq. Tumani. Tumani. Eskirab qishlog'i. Eskirab qishlog'i. Birlashgan mahallasi. Nechinchi bet? 48-uchi. 48-uchi. 948.
Tokzor? Ko'cha. Ko'chasi Tokzor 48-uy. Masalan, kimdir kelishi mumkin-da, kelib o'zim beraman deydigan insonlar chiqib qoladi-da. Mana oddiy misol, mana o'tgan yil bo'lgan narsa, mana shu viloyatda ishlaydigan bitta aka kelib, o'zi kelib ishonmasdan kelib, pulni o'zi berib ketdi. Shunaqa vaziyat ham bo'lib qoladi-da. O'shaning uchun adresni to'shni bersak, kelidagi odam ham ertaga qiynalmaydi. Endi ihson qilaman degan somingda bu musulmon insonga bu hech qanchadan tushmaydi-da bu. Million bo'lib ketsa ham, ko'pchilik bilsam 10 so'mdan tushursa ham, u million bo'lib ketadi bu narsa. Endi hozir bag'da texnikada ikkita mashina sotsa, arzimaga pulurdi-da, bitta moda emas. 2.5 bitta tikkosi bor. Borunga 4 million pulurlar ekan u. Albatta. Bundan hech bo'lagi hech narsa ketmaydi. Bu uyam nimada turibdi? Hisobda turibdi bu. Ular ham sotiladi. Chorvoq. Yerda ham yerimiz bor. Sotinglashdi. Yerda bo'lsa, 6 sotim, 7 sotim, 8 sotim bilmaysiz, hech yo'q qolsa bo'ldi. O'zingizga. Ha, shuni nimasiga ketiladi. Dori-darmon uji yetmaganiga sotiladi. Yo'q, o'g'lining xo'jaligi bor, xolisa ag'dan, ag'dan yuqoridan, yuqoridan. Qaysi tomondan xaridor bo'lsa, o'g'limnikidanmi, bittami? Demak, baribir yetmayapti shunga. Iloji yo'q shu narsaga nima bo'lyapti-da? 30 ming dollar deyapti. 30 ming dollar deyapti uji. Eng past 30 ming. Ha. Aslan borib sotiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Ko'paganda ham yeydi. Demak, aqdan ham bo'ladi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa hali ko'rmaganday bo'lib ketadi bu musulmon xalq. Albatta e'tibor, xudo xolasa. Biz ham o'sha mahallamizda xayriya tashkil qilganmiz-da, mana. Ha, o'zlaringda ham bor xayriya tashkilot. Ha. Har bitta oiladan 100 ming degan xayriya qilganmiz. Nima qilamiz? Nimaga bu? Masalan, fitr o'zsa, o'sha yetib yordam xizmat. Bir odam bo'lsa, o'shaning 30 ming bo'lsa 100 ming bo'ladi. Albatta. Bizga vaqtingdan berish kerak. Fitr shunaqa. Ixtiyoriy. Majbur emas bu. Ha, mana bizda ham ko'plar tarixda boshqalarga shuncha yer turibdi, mashina sotsa bo'lmaydi deganlar bor-da, lekin biz bu odam uchun emas, ash qiz uchun tayyor hamma narsa. Ha. Sof meni tarixda birov meni yoqtirmasligi mumkin, shu odam bilan men uchun qilmaydilar, ash qiz uchun qilyapti shu odamlar. Albatta, albatta. Bizga kerak emas bizga. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Oke, aka ham o'zi ancha ishlagan. Ancha ishlagan. Aslida bu ihsonga muhtoj joylik nimasi ham yo'q edi. Uyda kasal bo'lgandan keyin albatta kunda-kunda ketib o'rgandan keyin o'rgandan keyin eplab bo'lmay qoladi. Mana sotilsa ham bugun to'xtatamiz nimamizni. Faqat hozir bu yer sotilsa bu yetadimi mablag'i, yetmaydimi baribir? Baribir yetmaydi. Ha. Tushunadi. Yashaganini yo'q olish kerak-ku. Albatta. Endi e'lon qilib qo'ydik, har dor bo'lsa bu tomoqqami, bu tomoqqami sotishga tayyormiz. Endi hozir odamlarda pul yo'q. To'g'ri, hozir bahor, albatta, albatta. Hammamiz bir xilga bo'lsa, bolalar o'zida bo'lsa, bir xil odamlar aytadi-da, shu nimaga chiqaribdi deydi. Shuni o'zi nimasi o'tirib, nechta mashinasi bu mashinani 5 ming, 4 ming yo'q, deyapti-da uni. Hindistonga. Aha. Mana. Nima jo'natdingiz, qani? Yo, hozir nimani, ovozim. Ovozim bo'lsa kelgan odam deb yerdi. Ha? Okay. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tuzingizda doktor ko'rdi. Ha, doktorga ko'rsatib, kechga javob berib yuboraman, xudo xolasa. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tuzingizda doktor ko'rdi. To'g'risi, mana nimalarni noto'g'ri bo'lsa kerak ba'zilar deyapti, lekin jigarni persatka qilish kerak ekan. Qaysi kelganda bir yo'la tekshirasizmi, bo'ta deyapti. Ash pochkadaligi mas kistasi bor deyapti, hozir nevrologik muammo bor deydi. Shular hammasi operatsiyadan keyin davolanib ketar ekan bir yo'la. Ana. Ushbu bu Hindistondan nima bo'ladi? Dillerda endi bu, o'rtada. Jo'nat, ko'rmaydi. O'sha yotganlar o'shada bor, 3-4 tasiga bor deydi, o'sha ayol bu Anjondan borib joylashib qolgan ekan o'sha yerda. O'sha gaplashib ham yo'g'im to'g'ri. Cheris topib, ha? Ha. O'sha unga telefon qildik, telefonni olib qo'ydik, o'sha javob keldi, tushunadi. Ha, bo'ldi, mana eshitdilaring, hurmatli obunachilar, ovozini ham, ya'ni ovozli xabar aqdan kelgan. O'sha davolanish haqida endi sizlarga qisqacha qilib tushuntirib o'tib ketyapmiz. Telefon nomer qo'yamiz. Bizda bo'lmagan ma'lumotni mana shu akamiz nomerini qo'yamiz. Albatta qo'ng'iroq qilib, qolgan ma'lumotni ham olishingiz mumkin. Xudo xolasa hozir ko'rsatamiz qolgan nimalarni ham. Bunda bitta daftar bo'ladi. Ha. Bitta daftar bo'ladi. O'shanchidan beringiz. Kimga kasalligi bu? Nechta ketgan bunga? Bu yoqdami? Ha. Assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana opamiz yotibdi. Uje istoriyasini sizlarga qisqacha qilib tanishtirib o'tdik. Kimda ihson qilish niyati bo'lsa, albatta, xudo xohlasa, ko'rmaganda bo'lib ketasiz opa, xudo xohlasa.
Şifasını versin. Bu mesela turalmaydı. İlk kişi munaqa yatıvırıb, nimumasın degan maqsadda. Hı-hı. İlk kişi turguzib, aylantirib, olib kelib, ya'ni yotqizib qo'yamiz. Yuvar oladi, men xonaga olib chiqib qo'yganman. Aha. Endi shu juda nimoyapti. Endi tobora nima bo'lishi qiyin bo'yapti-da. Minus tarafga qarab yuryapti-da. Minus tomonga qarab yuryapti. Shunga ilho olib nima qildim o'sha Hindistonga ham. Telefondan tovuq jo'natib, nima qiluvdi, ketdilar, gaplashdim. Oq qiynadi, shunday deyishyapti, endi ketdilar. Prostata qilmasak bo'lmaydi. Almashtirmasak jigar dedi. Endi donor ham tayyor. Pasportlar bo'lganmiz, shu mablag'ni jihatdan yetkazolmay turibmiz. Bo'ldi. Hurmatli insonlar, mash qizimga shifo bo'lish uchun İltimos sizlardan yordamlaringizni ayamanglar. Shu ro'za Ramazon kunlarida sizlarning mulklaringiz yuzini rizqlaring ulug' bo'lsin. Meni balamdan shu ikkita farzandi bor. Farzandlarini baxtiga yaxshi bo'lib ketishini xohlayman. Bunaqa bir joyda bo'lib qolsa juda qiyin, o'g'illarchi juda qiyin ekan. O'rnida men ko'proq turganim uchun judas qiyin, ikkita bolasi ko'zi gildirab, arqasidan nima bo'lmasin, shu saxovatpesha insonlar, shu ro'za Ramazon kunlari sizlardan iltimos qilaman, shu qizimga yordam berishlar endi. Tilayman, iltimos sizlardan. Hamma yordam berganlar, rahmat etamiz. Dunyo durguncha turinglar sizlardan. Shu farzandim yaxshi bo'lib ketsa bizdan qaytmasa xudodan qaytsin. Hech kimni farzandini boshiga bu kunni solmasin ekan. Shu qizim yaxshi bo'lib ketsa shu menga kifoya. Men duo jonlaringni qilib yuray. Ilohim. Ilohim, men sizlardan dunyo turguncha turinglar. O'tgan ota-onalaring bo'lsa, joylar jannatdan bo'lsin. Farzandlaringni rohatini ko'ringlar. Topgan tutganlaringga baraka bersin. Ilohim, Allohim o'zi ko'rib bilib turibdi. Allohim, sofiya insonlarga, yordam berganlarga sizlar men birdi bersalaring, mendi bersin sizlarga ilohim. Duoyim ishlang, oldida yurib, rivojini bersin. Alloh akbar. Xudo xolasa ko'rmaganday bo'lib ketyapsiz opa. Xudo xolasa yig'iladi bu pul. Xudo xolasa. Demak, biki kelgan u doktor, ha? Toshkentga kelganda borgansizlar. Toshkentga kelganda endi bu boshqa endi ertadan Toshkent Hindistondan nimasi ko'p ekanda, klinika ko'p ekan. Albatta, albatta. Biki Toshkentga kelgan nimasi kelganda, o'sha operatsiya qilgan, o'shanga uchrashgandik. O'g'lim bilan borib, qizimni. Qizingizni ko'rsatgan borilgan, ha? O'shaning evaziga biz endi yaxshi ko'tar ekan desak, battar bu yil yurak qishda yomon qiynavordi, nariyog'i qiynavordi. Ay, kasal boqishdi o'zi bo'ladimi o'zi? Skor chaqiramiz, orqasidan tibbiyga nimaga olib boramiz. Yaqin endi vaqtinchalik og'rib qolsa edi, nima qilib olar? Albatta, dori qiladi, ko'l qiladi. Shu vaqtda qiladi, keladi, yana battarib qoladi. Endi baribir o'sha dori darmon hammasini qilyapmiz, dori darmonlar hammasi vaqtinchalik ekanda, bu faqat bitta yo'li shu jigarda almashtirish ekan o'sha. Oxiringi variant ekanda. Oxirgi variant ekanda. Bu bo'lsa mana 4-tasiga bordim. 5-sini telefonda gaplashdik. O'zi hozir Hindistonda bo'lamiz, nima operatsiya qilgan bo'lamiz, gap o'g'lim gaplashdi. O'sha Hindistonda turib hammasi olib boring deyapti-da. Hammasi olib boring. Ularda yaxshi bo'ladi. Xolasi yaxshi bo'ladi deyapti. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bino mana osmonda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bir martalik bo'lgan xolos. Bu ayollar daftari nimasida? Dokument qilinganmi shu? Bu dokument qilin, dori-darmonga dokument qilsak, pokvetni mablag'i bo'lsa bermadi. Ha. Bermadi. Bermadi. Yo'q, mablag'i yo'q deyishdi.
Aşırmıyorlar. Xo'p, mana hozir 2 nafar qizingiz ham bor ekan, mana 2 nafar qizingiz bor. Qizingiz yoshligida siz kasal bo'lgansiz ekan, adashmasam shunaqa deb eshitdim. Hozir shunaqa deb ma'lumot berishdi. Nima deysizlar endi hozir? Nima deb mana shu ehson qilib qolganlarga nimalaring bor? Nima deb gapira olasizlar? Men yoshligimdan beri onam kasal, qiynaladi. Kichkinaligimdan beri kichkinaligimdan kasal bo'lib qiynalib nima qilyapti? Qilla yaxshi edi, keyin yiqilib ham tushdi. Nima bo'lib jigari kasal bo'ldi. Har xil kasallar bo'lib mana endi Hindistonga bormasak bo'lmasa ekan, bormasak ayamdi. O'shanga saxovat peshalardan yordam so'ragan bo'lardi. Onam tuzalib ketsa qo'rqmayman. Onangiz kasal bo'lganda siz necha yoshda edingiz? 6 yoshdan beriz. Hozir 14 ga kirdingizmi? Ta 7 yil 8 yil bo'libdi-da. O'shandan beri uje asosiy o'shandan beri boshlangan. O'zi eski voqiroq boshlangan, lekin o'shandan beri og'ir bo'lib qolgan. Bo'ldi, bu davlat tomonidan hech qanaqa yordam bo'lgan yo'q sizlarga hozircha. Faqat ayollar daftariga kiritilgan, shu xolos, to'g'rimi? Mhm. Bir marta 700 ming pul berilgan. Endi hozirgi momentda endi Hindistonga bormasa bo'lmaydi. Hozir eshitdim, uje aqda tayyor ekan. Ba'dan pul yig'ilsa bo'ldi ekan. Uje mana hozir yetmaganiga mashinamni sotaman, chorvog'imni sotaman, deyapti. Endi xudo xolasa pul yig'iladi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz endi iloji boricha yig'ishga. Ya'ni o'z hissamizni qo'shamiz. Hozirgi momentda mana ko'pchilik ihson qiladi, chunki Rossiyada yurganlar qaqa ihson qilsam ekan deydi. O'zi toma-toma bo'lib, ozginadan qo'shgan taqdirda ham ko'payib qoladi, ya'ni ko'payib ketadi, xudo xohlasa. Bo'lmasa ona ham bitta duo qilib yuborasiz endi. Chiroyli qilib duo qiling, shu qilgan ihsonlari Alloh ham dargohida qabul qilsin hammanikini. Qilgan ihsonlari Alloh dargohida qabul qilsin. Umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin. Şu insanlarda hiç kim başka kesenliğini sormasın. Şu benim nimaralarımın da onasını baktığında oynayıp gülüp yürüyüşünü alayım. Şu insanlarda doyum uzak olmak dileyim. Doyum tüksün de onun bile dua canlarında kılay. Allah'ım sizler bizde bir seleyim. Allah'ım sizler gemini bilsin. Sağ salomat yuringlar, doim yo'llaring ochiq bo'lsin. Shu bolalarimni ham baxtini bersin, hammalarni baxtini bersin. Ha, mana odamlarga ko'rilayman ahvolni. Qizimiz ham ko'rilayman, videosini. Martab bir nima ahvoldamiz. Endi juda bir muqaddas o'yda turibmiz, hozir roza Ramazon o'yda turibmiz. Bizga ehson qilish imkoniyati juda ko'p. Mana roza tutyapmiz, telefon, savobimiz. Albatta yo'q, bitta savob. Endi fitr sadaqa qilganimizda bitta savob. Mana shu fitr sadaqalarimizni mana shunaqa xonadonlarga bersak, savob yana ulug'roq bo'ladi, savob. Albatta, yana aytamiz. Ilohim, hammalar bexir bo'lmanglar, mana shu xonadonga yordam qilgan cho'zinglar, Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Siz hozir bu yerda kim bo'lasiz hozir? Mahloq soqolasiz. Sizni nomeringizni ham qo'yib qo'ysak bo'ladimi? Nomeringizni ayting siz. 91lik. 676 64 68 64 68. И bu xonadonda ham nomeri ishlaydigan nomer bo'lishi kerak. O'sha nomer desangiz, qo'yib qo'yamiz. 90lik 272 22 19 raqamiga aloqaga chiqaveradi. Xudo xolasa, uyning nomeri mana shu yerdan qolaqol bilinaveradi. Bo'ldi, xo'p. Bo'lmasa bitta duo qilamiz, shu bilan videomizni ham yakunlaymiz. Sizlarga ham ishlaringiz rivoj tilayman. Bo'lsa qilaringizda Alloh xolasiyani qo'yman. Sizlarga hiç kim kesel bulmasın, çok salamat edinler. Doğru işlerimi aldı yürüsün. Allah Allah. Etkin etkin olsun. Doğalısı yaşı bu kötü abi. Görmek için de bu kötü abi. Doğalısı. Rahmet sizlere.